Давления lar joyida ekan. Nima bo'ldi o'zi? Kecha bu kishi tomdan yiqildilar. Tomdan? Ha, shu yiqilganda ana bosh bilan yiqilganlarda orqa taraf nerv tomirlariga zarar yetgan. Umuman nerv qildirish mumkin emas, tushundingizmi? Shundan oyoq qo'l shal bo'lgan. Nima qilish kerak? Faqat yaxshi-yaxshi gaplardan gapirish kerak, tushundingiz? Tuzalib ketishlariga vaqt kerak. Sabr tilayman, nerv qildirmang. Endi hamsoya, siz asab bo'lish mumkin emas ekan-ku. Shunga asab bo'lmang. Qo'lingiz tushib ketyapti-ku. Ishlamaydi qo'lingiz aytgancha. Ketdik. Yig'nab olib ketaveraman sizni. Hamsoya, nasib bo'lsa siz o'ylaysiz-ku. Uyingizdan hech xavotir olmang. Mani qo'limda uyingiz, ishonchli qo'l. Ana shu 2 sotiq yeringiz bor-ku. Shunday bir molxona bo'ladi, bir ajoyib molxona bo'ladi. Jim o'tiring, jim o'tiring. Endi gap eshiting. Bu yoqdan shu yashab turgan uyingiz musorxonacha bo'ladi. Shu molxonadan chiqqan musorlar uyingizga kiradi. Bu yoqdan mana jim, jim. Bu yoqdan bitta kalyonxonacha quramiz. Zo'r bo'ladi. Shu yerdan chiqqan chiqindilar uyingizga kiradi. Cho'tki bo'ladi. Jim. Ey, ibi. Salta qo'yib yubordingiz. To'xtang. Hamsoya, dargi gapim yoqmadi, ha? To'g'risini ayting. Sal toshdingizki, endi hozir bitta gap aytaman, прямо shpagat ochasiz. Qarang. Ana bu uyingiz bor-ku, shuni 120 ming dollarga sotdim. Ishonasizmi shunga? Jamon qimmat sotdim lekin. Shu mana ana bu yerda hozir bitta qo'l qo'ydiramiz, qo'llaringiz ham ishlamaydi. To'xtang, men tutaman, siz qo'l qo'yasiz. Давай. Keling, ana bu ruchkani bunday tutadilar-da. Opa, ana. Ketdi ana uy. Uy ketdi, hamsoya. Hamsoya, uyingiz puliga ana Buxoro shahridagi Rohat turar joy majmuasi bor-ku. Shundan ikkita uy oldim. Bittasi birinchi obyektidan, ikkinchisi ikkinchi obyektidan. Birinchi obyekti уже qurilib bo'lgan. Nasib bo'lsa topshiriladi. Ikkinchi obyekti yil oxirigacha qurilib bo'lar ekan. Shundan uy oldim ikkita. Hamsoya, nasib bo'lsa Rohat uchinchi obyekti ham boshlanadi. Shundan ham bitta uy bo'lsa, ishimiz zo'r bo'ladi, ha? Nasib bo'lsa. Ey siz hamsoya, ana shu qoziq ustida urushgandik. Ha, ana endi xohlasam, ana bu yerdan tiqaman qoziqni. Xohlasam naridan. Xohlasam umuman tiqmayman, ana shunday olib tashlayman. Yer maniki. Nima qilib bilasiz? Gapirib bilasizmi? Gapira olmaysiz, jim o'tiring. Ye, bila. Menga qaraysizmi? Shuncha ish qilding, chidadim. O'zimni kasallikka solsam, nimalar qilib tashladim. Lekin hech qachon mana tishinglar qoqilgan qoziqqa tegma. Mani yo'limga tegsan. Yo'qqa dard, al qo'yishdi sori deb, bay bo'lsin bizga dard.